Assalomu alaykum hammaga hurmatli obunachilar. Mana bu yengilikni ko'ringlar. Vabshim juda chiroyli rangda keldi. Bu nima? Oldin Maribel Trivadnom stulchikka chelamiz bo'lardi-yu, mana shu narsa. Faqat bu Kidilo firma bo'lib kelgan. Mana Kidilo. Mana bunaqa boshqacha rangda seri tilla, mana bunaqa avtta gold, rozovi gold rang kombinatsiya qilingan. Juda chiroyli tarzda chiqqan. Mana ular ham o'yinchoqlar ham mana yulduz bo'lgan. Juda chiroyli chiqqan, ko'ringlar. Mana bu ko'rpachalari ham boshqacha, простой bir ani kichkina barxitli ko'rpacha emas. Farqi bor, sifatli katta ko'rpacha bo'lgan. Mana bu kojalari ham bor-u, qalingina eka koja ani. Bir yupqa, bir titilib ketadigan koja emas. Ko'rinib turibdi, qalin, juda sifatli eka koja. Ranglari yana ham baho beringlar, ko'ringlar, ranglari vahshiy zo'r. Ishlatib ko'rsatib beraman. Kompyuterning variantini ko'rganingizlar boshqacha, jivoy ko'rganingizlar boshqacha de. Ahamiyat beringlar, Bluetooth'lari ham bor. Sakkizta skorusi bor. Biz buni 6-siga qo'ydik. Razbon olib, 6-sida ham, 7-sida ham cho'tki tebratadi, undan pastroqida ham zo'r tebratadi. Panelni ko'rsanglar bo'ladi, timerlari bor, soatga qo'ysanglar bo'ladi. O'zining melodiyalari bor, qushlarning ovozi bor. Baland past qilsanglar bo'ladi. Также pultdan ham ishlaydi mana. Pulti ham bor, pultdan ham distansionni prolet qilsanglar bo'ladi. Va bu stulchigimiz yotadi. Yotgan holda ham ishlatsanglar bo'ladi. Bola bemalol uxlaydi. Deyarli 0 dan ishlatsanglar bo'ladi, deyarli. Bir yoshgacha mana shu kachalarning o'zida bemalol tebratadi, bemalol ko'taradi mexanizmi. Undan keyin stulchik qilib ishlatasizlar, uni ham ko'rsatib beramiz albatta. Qo'liga itbetda yotmaslik uchun mana orqalarida joylari bor, ko'rayotgan bo'lsangiz, bu taqib qo'yiladi. Akkuratli turadi. Ko'rib turganingizdek stulchik bo'ldi, palnatsenni stulchik la karmlini, 2.5 yoshgacha bemalol ishlatasizlar, 1 yoshgacha kachelada yotsa, undan keyin mana stulchik qilib ishlatasizlar, vabshe zo'r. Buni mana kattaroq ham qilsanglar bo'ladi, kichkinaroq qilsanglar bo'ladi, stoliklari olinadi albatta. Baland past bo'ladi. Mana 7 xil uruvini bor. Bu o'zi mashhur stulchik, просто yana bitta shu yangi rangini obzor qilib beraman. Kombinatsiyasini ko'ringlar, mana tilla tilla mana hammasi va patchet qilib ishlangan, vahsham ana idealni rang qilib ishlab qo'yishgan, lekin mana yotqiz qo'ysanglar ham bo'ladi, takoy chotki yotadi, bola xulab qolsa ham ovqatlan bo'lgandan keyin bemalol xulayveradi. Pastroq qilib qo'ysanglar ham bo'ladi, pastroq qilib qo'yilganda ancha pastga tushadi, yig'ib qo'ysanglar ham bo'ladi, chetga olib qo'yib, vahsham zo'r idealni narsa. Xullas foydasi bor, haqiqatdan kerakli narsa, olasizlar mazza qilib ishlatasizlar, hammaga tavsiya qilamiz. Bunaqa ranglarning soni juda kam kelgan, ulgurib qolinglar.